27 odam kirmayotgani. Akala siktilarni hadi ikkilayman mana. Olmagan sotmagan ham ko'p. Ya so'z foyda chaqqaz ya. Bir silkinada bo'lib ketdi. Tamom. 2 million ziyoniga olsin deb qo'ygan. Foyda qilayotgan bo'lsam beraman. Ya 2 million foyda ziyoniga. qo'tag'im sikadi. 26 qildimi? 26 bor beradi. Sotildi bo'ldi baraka. Sotib yubordi fanga. Tanga ham 1 million o'tib berdi hozir Ha, ota o'tib ber endi, Bunga ham o'tib ber og'ayningga. Foyda Bundan rasxod, mana shu o'zida rasxod olganman. Endi. 1 million qo'shib berdim, bering. Ko'p bo'g'irladi farqi. Million ziyon. Va hozir bermasa ham olmasa ham. To'lab yuboramiz. To'lang, olaman. To'lang. Bermagan ham sotmagan ham 3 ta xarib deding. Olmasa Olmasa ham sotmasa ham. Ey, mana men olaman bo'pti. Ana qo'rqan g'ururi bor ekan. G'ururi. Bu 3 ta yarim bo'lib qoldi. 26 yarimga men oldim. Ana u. Bering. Baraka norozi bo'lsa olib ketdi. Ketdimi? 3 ta xarib dedi, olmagan ham bermagan ham. Olmaysan sog'lig'im. Bo'ldi, endi men gapirmayman. 500 ming unaqa baribir tushma. E bu yoqqa. E bu yoqqa. E bu yoqqa. Bermasa ham bo'lmaydi. Uyat bo'ladi lekin. Zakon chiqarildi, ko'p ichidi. Bu rozi bo'ldi lekin yana bilmadimi o'zinglar bilasizlar. Televizorga chiqasanlar, mana farqi yo'q. Farqi yo'q. Televizorga chiqasan ikkalanglar. Qarorni man qo'ydim. Odamlar ko'rishmaydi tanlar bilan o'zi. Biznes. Mana shu savdosi bo'ldi. Aslı borkunami?